Men Olimjon Ismoil, Nordic 2-kurs talabasiman. Finlandiyaga ketaman. Ikkinchi marta borishim. Hayajon yo'q. Boshida shu o'rganishga ozgina vaqt ketgan, lekin ko'nikib ketganmiz. Chunki o'tgan yil yana borganlar bo'lgan. Hamma bir-biriga yordam berib, ahli bo'lib birga bo'lganmiz. Eng yoqqan narsa bu muhit. Finlandiyadagi muhit baribir juda boshqacha. O'ziga yarasha tabiati bor. Hammani ahilligi yana muhim bo'lgan. Atrof hammasi ko'l va o'rmonlar. Shu menga juda ham yoqqan. Men Rohat Aliyev Azizbek, Xalqaro Nordic universitetining 3-kurs kompyuter injiniring yo'nalishi talabasiman. Xudo xolasa hammani yuzini yorug' qilib qaytamiz. Bu yil Finlandiyaga ikkinchi marta borishim. O'tgan yil birinchi yil borganimda biroz hayajon bo'lgan. Borgandan keyin hammasi o'tib ketgan, ishda sharoit ko'rib. Shu bu yil o'tgan yil travel qilmagandim. Bu yil travel qilish niyatim bor. Xudo xolasa bu yil asosiy davlat Ispaniya, Madridga borish birinchi navbatda. 3-yil Work and Travel dasturida qatnashyapman. 3-yil. Birinchi, ikkinchi yillar juda zo'r bo'lgan. Sayohatlar qilganmiz boshqa davlatlarga, Yevropani aylanganmiz. O'tgan yil biz Fransiya, Ispaniya, Belgiyaga borganmiz. Bu yilgi niyat bo'lsa Germaniya, Shvetsiya, Shveysariya, Italiyaga bormoqchimiz. Borganlar bormi deb so'radik. Bor, yaxshi, xudo xolasa yaxshi bo'ladi, borib keladi-da, mayli deb shularga sheriklariga qo'shib yaxshi borib kelsin deb jo'natyapmiz, xudo xolasa. Omadini bersin, hammalarini eson-omon borib kelsin. Alloh panohiga omad. Bemalol borib, til o'rganadi, do'st orttiradi, ko'rib keladi chet elda o'zga yurtlarni, musofir bo'lib ko'radi-da. Juda ham aktiv bo'lishni maslahat bergan bo'lardim. Universitet hayotidan berayotgan imkoniyatlardan keragicha foydalanib, shu yil oxirida yozgi ta'tilda Finlandiyada o'tkazishni maslahat bergan bo'lardim. Work and Travel'ga qatnashish kerak bizatni, chunki bu Nordic universiteti talabalarni Yevropaga chiqishga juda katta imkoniyat yaratadi. Ko'proq do'stlar orttirishi mumkin. Nafaqat O'zbekistonlik, boshqa chet el davlatlaridan ham networkingni kuchaytirishi mumkin. Nordic zo'r. Biz shu ketishimizga sababchi bo'lgan Nordicdagi hamma shu harakat qilganlarga rahmat aytgan bo'lardim. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.